Мен Розмат ва Адалат, 1981 жыл 28 декабрь туулганмын. Шүрч туман Гүлсе махалласында азыр күндө жашайм. 3 нафар фарзандым бар. Мен азыркы фалда 62-нчи мектепте фарраш болуп иштейм. 23-нчи февраль күнү саат 7:30'да ишке барганмын. Ишке барсам караулумуз Шапат ga stolovaychi menga tayinlab ketganligini aytdi. Kilitni olib ishlattirim degan oshxonani kildim dedi. Azbarallasi bor ekan Muqaddas opaning. Keyin Shapat aytdi menga qorovulxonadan kalit olasiz opa dedi. Oshxonani yurtirakansiz bugun dedi. Butir biror sotib dedi, pulni qilib dedi, inoqlarkansiz dedi. Muqaddas opa azbarallar qilganimda men shoshilib unaqa qildim dagin qorovulxonaga kalitni olib oshxonaga borib nonlar bor ekan nonni ko'rdim dag'ir keyin qorovulxonaga zinglab men chimchi olgani kirdim kirib qarasam chimchi yo'q ekan chimchini olib telefon qilib iqbol opaga telefon qilsamma qilmasamma deb shu yerda 4-5 minutcha qotib ketganman keyin men zinglab chovib oshxona ochig'ida shuni zinglab borib oshxonani ochayin dedim yopayin dedim yonboshdagi qog'ozlarni terib kelayin dedim dag'in zing'illab oshxonani kalit qismidan chovib chiqib kalitni olib uxlab yonbosh tomondagi qog'ozlarga qarab men 3 minutcha yurib borib kelib yana oshxonaga kirib chimchimni nonni to'g'rab kolbasani to'g'rab anaqa qilganman shundan keyin direktor chaqirib bizga telefon yo'qoldi deydi men qolgan telefon yo'qolgan ekan qorovulxonadan shuni mendan ko'rib yotibdi hammani direktor kirgizdi dag'in kamerani ko'rib sen og'ozini turib oldi mendan meni hech qachon chiqarmadidan bir yerga ham chiqarmadidan meni yuqoridan 3ta minisani olib keldi dag'in meni kechgacha tergov qildi kechgacha tergov qilib hamma dudullag ishlari bilan tanalarim tana a'zolarimni ko'rdi tana a'zolarimni ko'rib meni soatni kunbotar payti qo'yib yubordi meni uni qo'limda izini olish uchun meni minisalar keyin yana royanga olib ketdi unaqa keyin men borib shu soat 12:00 men u yerga tergov berdim keyin hamma xotinlar tergov qilmasdan bitta meni shu yerda tergov qilib meni 23-dan boshlab 27-sigacha meni shu sarson qilib oxiri 3 kuni meni 4ta sudyalar meni jinoyat qidiruvlar xonaga kirgizib meni tanamni toza havoda nafas olib bo'ldingmi deb meni bir anosi otini bilmayman erkin akani bitta otini bilaman erkin aka degan uka bor ekan ana shuni otini bilib qoldim shu menga aytdi opa dedi olgan bo'lsangiz bering dedi men aytdim olganim yo'q ukaginam olganim yo'q dedi tushunib turibman dedi siz olmaganingizni dedi shu yerda dedi nima produktni oldingizmi qiynaldingizmi uyingizdan dedi uni oldingizmi dedi men aytdim men hech narsa olganim yo'q dedim qayerga sotdingiz vinoga sotdingizmi shu yerda sotdingizmi dedi men hech yerga sotganim yo'q dedim keyin shu yerda menga aytdi bitta barzangiz bor ekan aytdi opa dedi to'yib nafas olib oldingizmi hayotdan dedi men aytdim nima deganingiz u dedim toza havoda nafas oldingiz ertalabdan kechgacha dedi shu sizga yetadi dedi endi dedi mana endi nafas olasiz dedi shunday mana shu o'rindan klinka avval kalendar ro'molni yechdi dag'in ko'zimni qotdi bayladi baylab keyin menga kalimga niqob tog'ib mana shunday qaziga nafas olib niqob tog'ib men nafas olgan bo'lsam 5 tilla nafas olganmana teshigi bor ekan dedi shu yerda birov aytdi teshigi bor ekan dedi teshigini dedi havo kiryapti dedi havo kirgandan keyin men shu yerda hushdan ketib qolganman hech narsani bilmayman keyin yana bir marta qarasam suv suyibyotgan ekan ikki tizzamdan ushlab erkin degan adaltapa ayting olgan bo'lsan kallani qimirlatin qimirlatin dedi shundayyam men nafas ololmay qolganmikan keyin shunday qolsa yana klinkalab bo'g'ib mana shunday qolsa bu qo'lingizga aytasan aytmaguncha qo'ymayman deb 4 oy meni oyog'imdan ushlab qo'limni qotdi orqaga baylab tashlab chidib meni qiynab meni oxiri bo'ynimni oldirdi men keyin mazam qochib shu yerda sig'ayib qoldim hammasi keyin men aytdi shu yerda telefon telefon deyishib qoldi hammasi keyin men aytdim olganim yo'q dedim shunday ham olganim yo'q dedim aytdi yana dedi
Qiynayman, ikkalam qimirlandi vodiyda, yalama yurdim bo'g'ib boshlar keyin tizzamni qotdi bosibdir erkin degani. Adolda bor edi, kallani qimirlatdim, kallani qimirlatdim dedi, kallani qimirlatdim men shunday yozib kallam qimirlatdimdan aytdim, endi ular chiqaverdi. Ayt oldim deb ayting dedi, men aytdim olganim yo'q dedim, oldim deb ayting dedi, shuga dedi, ko'mib qo'yganman dedi, onarim dedi. Üç onar orası dedi, bir etti, üç onarımız yok dedim. Cigarada onar bırakır dedi, onar da dedi, üç onar orası dedim. Bir etti, bu onar yok dedim, takımız var, takımız cigarada bir yana takımız var dedim. Takma başka hiç nerseniz yok dedim. Takma onası dedi, sıkaydı, takma şu başka bir etti, cigarada vermedik dedi. Bir kıpayımız işte, ortasını etsiz dedi. Bir kıymayla dedim, razı buldum. Kıymayla hem mazın dilimden dil katıp Mazam yo'q edi, shunda chivashtirib chivashtirib hammani sen yozdirib oldi menga. Mo'ynimni oldi, uyga qarab aytadi, men mazam yo'q dedim. Kameralarni ko'rsalaringiz, hammasi kamerada bor, shu kamerasida meni suyab kirib, suyab chiqartirdi hammasi. Bir balaqa erkin meni suyab, suyab turib oparib. Boshlig'a bildirib, uyga qarab, menga qarab aytadi. Uyga qarab kelsam, butun milisalar hammasi. Eyda turgan ekan, eyda meni aytdim. Men bilmayman, qayerdan ekan deb aytdi. Erkin aytdi, shu shimirga borsam to'g'ri dedi. Hamma dedi, ziyon oqlar dedi. Guvoh ham bizda maktab qorovulining bittasi edi. Yana u guvoh ham maktab qorovulining amakisi ekan, shunday ko'zimni sotib olsam. Kimi to'g'ri shu onarga bordim. Onar qanday onar ekan, qaynoqam onarim ekan deb onarga qarab aytaverdim. Onar emas dedi, menga aytdi. Yiktaydi orasi ekan u, yiktaydi o'shni yerib ne belgi qilib qo'ygan ekan. Men aytdim yo'q, men aytdim majburlab kovla dedi, men kovlamayman dedim. Butun xalqqa sharmandan chiqar dedi, men aytdim kovlamayman deb semirning ustiga o'tirib oldim. Mayli deb o'zlari kovladi, o'zlari kovlagandan keyin bo'ldi endi chirib ketmaman dedi, 23dan berman dedi, ichigacha dedi, yog'in ishda yog'in yog'di dedi, qarasam bir narsa yopqan yo'q, kecha ko'milgan narsa ekan u. Chunki meni hammasi nom bilan chiqarganda meni dedilar, kishilar bilan hamma tanam bilan maktabga meni umuman direktor kirgizmay qo'ydi. Direktor aytdi, sen o'g'risan dedi, bitdin dedi, maktabingda hamma narsasi o'g'irlavergan ekansan dedi. Umringda dedi qopqopoqda chertib yuboraman dedi, eringni ham dedi ma'qul yo'q ekan dedi, ering dedi qistaman dedi, hech narsa qilolmaydi, bor moyimin chiqib eringdan ham toyat yeysan dedi, bizdan ham dedi xalqdan ham toyat yeb o'lib ketasan dedi. Keyin men borib kino qildim, keyin yana meni olib ketdi, yana misa qarab olib ketdi, meni silaytdi, hamma tushuntirib bo'ynimga oldirib aytdi, qo'li chiqmasa nima qilamiz, qo'li dedi, qo'limni qo'limga qarab telefonni yerga qo'yib qo'limni qattiq qisib turdim, qo'limni qo'limga tegmasin xudoyjon deb qo'limni shunday qattiq qisdim, qo'limni mana yerga tegizdi telefonni, telefonni tegizdi dag'i, men aytdim men olganim yo'q deb shunday shib turaverdim. Keyin aytdi qo'lda xb chiqmasa dedi sharmanda bo'lamiz dedi, shu yerda erkin aytdi, men aytdim bir gram qo'lim tegizgancha haliyam shuni xb qilsa qo'lim chiqmaydi mening, umuman chiqmaydi qo'lim. Qo'liniga aytdi shu qola dedi, dilg'a solyapti shu qola dedi, shu aytmasang dedim urindi ham bolangni emishib qaynamasinga dedi, shu bo'g'ib dedi, nafasingni qaytaradi dedi. Toza havo ham bo'lsak bo'ldi dedi, endi dedi bu dunyoga bu dunyoga kuyib ketdi dedi, mayli kuysa ham dedim, chunki menda og'ani yo'q deb aytdim shunday xato. Shuda meni qiynadi, shu bilib qolgandim, shu to'rttagini to'rt barzaning ichida bitta erkinni tanib qoldim, yuzini ko'rsam taniyman, to'rtta oligan yuzini ko'rsam taniyman. Keyin menga hamma tilxatlarni bo'ynimga oldirib oldim, lekin tayoqni zo'ri bilan mabetim nima ishlab bilanka bilan boqqani bilan shunday ko'zimni qotdi baylab miya bo'ynimga oldirdi, hamma narsani oldim, lekin hamma narsani menga qidirg'izdi tag'in. Videoga oldim, o'z qo'lim bilan o'z so'zim bilan aytyapman deb aytdirib menga yozdirdi, shunday yozdirib aytmayman desam qayta qayta telefonni o'chirib meni suvga ilon uchqirg'ini ko'rsataman deb meni shunday majburladi ular.
Мәжбүрден мойныма алжарды, мен айтып алғаным жоқ, алған тағдырым дәйін дедім, мен ешқашан дедім, фатқаным жоқ оған дедім, ұнаған сән, мояған сән дедім, ешқашан ұнамағаным жоқ, мояғаным жоқ деп айттым. Кейін мені жүндей тұқымды жоғанмын, сән жоғаздырып тағым. Өлігімді үшіне жиыны сылайып ташады, сылайып қалғаннан кейін, мені жүз көмей. Жүндей құлтықлап тұрып, әп кетіп, үйімі көшеге әріп ташып кетті, жүр бойы көшеді. Үсіп, төрт сағат жатып қалғым кейін дейін, үйге қарым кәсіз әсті жылып келей бірдің кейчәсі. Бір бала үйге емеліп кірдім, жүр башқа нәрсе жоқ, ағаным жоқ, мен телефонда. Рәңгі нем көрген жұрыстырылғанды Çünkü bir olmağın nesine kandemimin aklamını, ya kadar evi ya yürek kesilim oturup ben bilen.